Kimyodan ko'pchilik adashadigan xatolardan biri bu azotning valentligi. Valentligini tushuntirishdan oldin guruh bilan tanishtirsak, davriy sistemada 8 ta guruh bor ekan. Va valentlik guruhning raqamiga mos bo'ladi. Ya'ni birinchi guruh 1 valentli. İkinci guruh necha bo'ladi shunda? 2. A 3-chi guruh 3 bo'ladi. Endi qaranglar, shu yerda e'tibor berasizlar. To'r juft sonmi, to'q sonmi? Juft son. To'rgacha juft son, yana qaysi son bor? Bu 2. Endi keling 5 ni ko'ramiz. 1, 3, 5 bo'ladi. Şu yerde 6 bo'lsa 2, 4, 6 bo'ladi. 7 ta to'q son, to'q sonda 1 bo'ladi. Yana qanaqa to'q son bor? 3, 5, 7. 8 gacha qanaqa juft sonlar bor? 2, 4, 6, 8. Endi bitta joyini o'chiramiz. Shunda valentlik tayyor bo'ldi. Endi kelinglar mustasnolar haqida gaplashsak. Azot birinchi valentlikni oladi. Birinchi valentlik nechchi bo'ladi? 3. Kislorodan birinchi mustasnosi. Demak, nechchini oladi? 2. Birinchi valentlik fitori nechchi? 1. Mana sizlarga valentlik mavzusi.